bismillahi vassalotu vassalam l rasululloh o'zi aslida rashk bu insonda bo'ladigan narsa alloh subhanauva taolo buni yaratgan har bir insonda bor bo'lgan narsa rashk lekin bu rashk o'zi yaxshi hislatmi yomon hislatmi rashk g'il bu g'il degani ya'ni inson ichida bo'ladigan yomonlik bir illati bu shuning uchun ham jannatda rashk degan narsa bo'lmaydi la fiha ya'ni jannatda g'il bo'lmaydi g'il degani o'sha inson ichidagi g'ilg'ashlik ya'ni o'zbekchada ham bor g'ilg'ashlik g'ashlik deymizku o'sha g'ilg'ashlik degani inson qalbidagi bir illat maraz kasalliklar mana bu narsa insonda o'zi hammada ham bor bu lekin masalan hammada ham hasad bor masalan lekin o'sha hasadni ishlatishlik bu hasadni havas qilib havosga ishlatishlik mumkin yoki hammada ham g'azab bor bu g'azabini alloh yo'lida ishlatish kerak shunday insonda rashk bor bu rashkini halol yo'lga ishlatishlik kerak yana inson haddidan oshmaslik kerak alloh subhanau va taolo shariatida ruxsat bergan narsani yomon ko'rishlik va shu narsaga umrbod o'shanga qarshilik qilishlik qarshilik qilganda ham ollohni hududlaridan chiqadigan darajada qarshilik qilishlik erini g'azablantirishlik va ikkinchi xotinni har xil izzat obro'sini to'kishlik ya'ni u mo'min bir o'zini dindagi birodari bo'lsa rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki hech bir ayol o'zini singlisini talog'ini so'ramasin o'zini idishini to'ldirib olishlik uchunya'ni abu kamao sallallohu alayhi vasallam ayol kishi o'zini dindagi birodar singlisini talog'ini so'ramasinki o'zini idishini to'ldirib olishligi uchun mana hadisda rasululloh raululloh alayhi vasallam buni qaytaryaptilar idishini to'ldirib olish o'zingga bolsin hamma narsa deb uni talog'ini ber u ketsin deyishligidan rasululloh sallallohu alayhi vasallam qaytaryaptilar chunki unga ham taqdir qilgan narsasi bo'ladi hech qachon er agar xotinni taloq qilsa o'sha taloq qilganligidan bu ayolni narsasi ko'payib qolmaydi bu ayolga eri tomonidan keladigan rizq u qanaqangi tomondan rizq bo'lsin rizqlari ko'payib qolmaydi ya'ni biz iymon keltirgan odamlarmiz mo'minmiz hech qachon bir inson boshqa bir kishini rizqini yeyolmaydi ya'ni nima taqdir qilingan bo'lsa shu taqdir qilingan narsa bo'ladi hozirgi kunda sunnatni tiriltiraman deb bu ham diniy tomondan ham voqedan kelib chiqqan holatda e, musulmonlarda ikkinchi uchinchi to'rtinchi xotinga uylanishlik masalalari ancha avj olib boryapti mana shunda endi hozir qattiq bir qarshiliklar ayollar tarafidan birinchi ayollar tarafidan e, kelishmovchiliklar ikkinchi ayol ham qarab turmaydi bunga va erkakni o'zi ham adolat qilishlikni xohlamaydi ba'zan mana shunaqangi bir ko'ngilsizlikni ko'rib turibmiz har bir odam bilib qo'yishlik kerakki bu ollohni shariati ollohni shariatini yomon ko'rishlik bu insonni amallarini habata bo'lib ketishlikka olib kelishligi mumkin alloh taolo aytadiki ularni kofir bo'lib ketishliklarini sababi ular olloh nozil qilgan narsani yomon ko'rganliklaridir ollohni nozil qilgan narsalarini ichida mana shu uylanishlik masalasi ham bor ollohni nozil qilgan narsasini yomon ko'rishlik uni qalbidan nafratlanishlik shunga la'nat o'qishlik shu narsalarga bu narsalar o'zini amalini habata bo'lib ketishlikka olib keladi inson og'zi bilan nurini allohni nurini hech qachon puflab o'chir olmaydi o'ziga o'zi gunoh qilgani qoladi undan ko'ra sabr qilishlikka harakat qilishlik kerak rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki kim agar o'zini sabrli tutsa sabr qilishlikka harakat qilsa alloh taolo unga albatta sabr beradi yordam beradi bunday dushmanchilikka o'tishdan ko'ra bunchalik ollohni g'azablantiradigan ollohni uni amallarini e, habata qilib yuborishlikka sabab bo'layotgan ishlarni işte qilishdan ko'ra bu odam sabrli bo'lib turib men dinda de nima qilishim kerak o'zimni vazifam nima degan narsani inson bir o'ziga o'zi savol berib ko'rishlik kerak ya'ni o'zi har bir shariatda har bir odamni o'zini huquqlari bor o'zini haddi bor inson shu o'zini haddidan oshgandan keyin albatta kimgadir zulm qiladi hozirgi kunda biz kuzatib turgan narsalar shu hattoki ayolini o'sha ikkinchi ayolini haydatib yuborib turib maqtanib yurib ayollarni ichlariga kirib turib mana men haydatib yubordim deb erini eplolmadi o'zi eplolmaydi bu deb hammani ichida erini beobro' qilib turib gapirib yurib ayollar bu narsa bunaqangi ayollar ollohdan qo'rqish kerak bu umr o'tkinchi narsa umri o'tkinchi narsa hammamizdan ham qoladi bu oz vaqtda inson ollohga yo'liqadi alloh taolo aytadiki ya insanu ma g'arraka bi robbikal karim ey inson seni bu karim robbingdan nima narsa aldab qo'ydi ollohni karimligidan alloh taoloni karamidan alloh taolo indamaganligidan aldanib qoldi odam lekin alloh taolo hamma narsani hisob kitobini qilib turibdi qancha dushmanchilik qilsa qilsin ertaga hammasini jazosini oladi bitta ikkita tug'dirib turib ayolini ko'chaga haydatib yuborishlikka sabab bo'ladi qanday xursand bo'ladi shu ayol o'shanga u erkak qanday qilib turib o'zini farzandini o'zini bu o bol, xotinidan bo'lgan bolalari buniki bo'lsa unisidan ham bo'lgan bolalar buniki nega bu xotinni bolalarini uyiga bag'riga olib turib yeganini yedirib kiydirib o'tiradida narigi bolasiga qaramasdan shundoq ko'chaga chiqarib haydaydi qaysi vijdon bilan qaysi insof bilan qiladi hatto hayvonlar bolasini tashlab ketmaydi lekin musulmonman sunnatga amal qilaman degan erkaklar bolalarini shunday tashlab ularni sutga va ularni boshqa bir narsalarga muhtoj holatda shunday tashlab hech narsaga qaramasdan bemalol o'yin e, kulgi qilib yurganliklarini ko'rasiz mana bu narsa hammamiz uchun juda achinarli holat alloh taolodan taqvo qilaylik alloh taolodan qo'rqaylik allohga yo'liqqan paytda alloh taolo bularni hammasini hisob kitob qiladi zulmni alloh taolo hech qachon zulmni kechirmaydi zulm qilingan odamlar <laughs> rozi bo'lmaguncha alloh taolo uni kechmaydi o'sha uchun ham ayol kishi hozir juda yaxshi alloh taolo insof bersin o'zi nima qilay deb so'rabdi <laughs> albatta bu yaxshi mana shunday sabablarni ushlab turib alloh taolodan sabr so'rash <laughs> kerak birinchi o'rinda <laughs> alloh taolodan sabr so'rash kerak o'zi qalblar ollohni qo'lida ollohni qo'lida qayga xohlasa alloh taolo buradi qalblarni biruvchi olloh qalbidagi rashkni yomonlikni alloh taolo o'zi ketkazadi agar allohdan so'rasa keyin sabablarni ushlash kerak sabablari shuki o'zi taqvoli bo'lishlikka harakat qilishlik kerak ilm o'qishlikka harakat qilish kerak eri har kuni uni oldida bo'lsa eriga xizmat qilishi kerak har kuni ayol kishi ikki kunda bir kelsa xizmat kamayadi kir yuvishligi unga ovqat qilib berishligi mehmon kelish va boshqa qancha vazifalardan ayol kishi forig' bo'ladi va o'zini dini bilan shug'ullanishlikka farzandlari bilan shug'ullanishlikka vaqt bo'ladi bu narsa o'zi aslida ayol kishi tushunsa bu ollohni katta bir rahmati bu ollohni dini bu rahmat bu biz qanaqa musulmon bo'lamizki ollohni nozil qilgan narsasi o'zimizga kelgan paytda yomon ko'ramiz boshqa narsalarni qilaveramiz lekin o'zimizga kelgan paytda o'sha shariatni yomon ko'rsak unda nima foydasi bor nega ro'mol o'rab yuribdi ayollar nega namoz o'qiyapti nega ro'za tutyapti olloh buyurganligi uchun nega olloh buyurgan narsani bunisini qabul qilib bunisini qabul qilmaydi chunki nafsiga to'g'ri kelganligi uchun bunisi va bunisi nafsiga to'g'ri kelmaganligi uchun demak bu degani bu allohga itoat qilmayapti nafsiga itoat qilyapti degani xuddi shunga o'xshagan bir misollar juda ko'p ba'zi odamlarni ko'rasiz qayta qayta umraga boradi qayta qayta hajga boradi odamlarga ehson tarqatadi juda yaxshi ishlarni qiladi lekin e, masalan tirikchiligi ribodan ribo bilan tirikchilik qiladi bu ribo haromligini biladi ana shu riboni haromligini bilib qilaveradi lekin oldiga agarda masalan harom narsadan bir o'lib qolgan molni go'shtidan ovqat qilib qo'yib taqsir mana bu mol go'sht o'lgan molni go'shtidan oling marhamat qiling desa meni sen harma masxara qilyapsanmi deydi a bu nima nima uchun desa bu haromku bu deydi bizga harom musulmonlarga bu deydi musulmonlarga ribo halolmi riboni bilib turib yeb turibdiyu ribo mana ye, bu o'lgan molni go'shtidan ko'ra yomonroq o'zi aslida ribo bilan yeyishlik o'lgan molni go'shtidan yeyishlikdan ko'ra yomonroq yeyaptiku buni nega buni yeb buni yemaydi chunki bu riboni haromligi u bilan ishi şey yo'q molni ham haromligi bilan olloh harom qilganligi uchun emas bu narsa nafsi xohlamaganligi uchun inson tabiati tortmaganligi uchun yemaydi buni olsangiz ba'zi bir kofirlar ham masalan o'lgan narsalarni yemaydi kofirlarni ham aroq ichmayotgani bor kofirlarni ham zino qilmayotgani bor kofirlarda ham mana shu halol narsalarga intilib yurayotganlari bor nima uchun bu allohga itoat qilganligi uchun emas bu tabiati shuni xohlaganligi uchun inson tabiatini orqasidan o'zini havo nafsini orqasidan yuradigan bo'lsa bu ibodat hech qanaqangi bir ibodat o'rniga tushmaydi o'sha uchun ham insonni alloh taolo sinaydi bu ayol faqat u ayolni boshiga kelgan narsa emas bu har bir odamga imtihon keladi imtihon insonni o'zi yoqtirmaydigan o'zi siqiladigan ya'ni insonga haqiqiy sinov bo'ladigan tomondan keladi sinov kelgan paytda ham men mana bu narsaga rozi bo'lmayman boshqa yerdan ollohni rozi qo'yib qo'yaman rozi qilib qo'yaman degan odam chuchvarani xom sanaydi u dinni tushunmagan olloh taoloni tanimagan odamni fikri bu bu shaytonni vasvasasi bu ha hozir nima qilgin xuddiki haligi pensiyaga chiqsang namoz o'qiysan deb ko'pchilik odamlarni shayton aldab yurganiga o'xshaydi buni ham ollohni rozi qilayotgan boshqa yo'llari ko'p o'zicha o'ylaydida de, bitta muslimani ko'chaga chiqarib turib haydab yuborib turib chirqiratib keyin buyoqdan alloh taoloni rozi qilaman deb o'ylaydi bu odam fitnalanadi dinida shuning uchun ham ya'ni bu haqida juda gapirsak gap ko'p chunki voqeda hozir biz ko'rib turgan achinarli holatlar bor judayam achinarli holatlar bor ko'pchiligini sababchisi mana yani shu ayollar bir birini yomon ko'rishligi bir biri bilan kelishmasligi alloh taoloni shariatiga rozi bo'lib agar alloh taolodan sabr so'rab taqvo qilsa albatta alloh taolo o'zi yordam beradi va o'zi baraka beradi inson o'zini havoyi nafsidan kecha olsa o'shanga olloh taolo baraka beradi mana eslaysizlar rasululloh sollallohu alayhi vasallamni bir kuni rasulullohni oldlariga mehmon keldi mehmon kelganda rasululloh uylariga olib borb xotinlaridan so'radi nima bor desa ey rasululloh ollohga qasamki suvdan boshqa narsa yo'q degan xotinlar boshqa xotinlarni oldiga kirsa ham shu gap boshqa xotinlarni oldiga kirsa gap sallallohu alayhi vasallam rasulullohni uyida suvdan boshqa narsa yo'q shunda masjidga chiqdilar meni mehmonimni kim mehmon qiladi dedilar bir sahobiy rasululloh men mehmon qilaman dedi shu shart uyiga olib bordi borganda uyga xotin bizga olloh va rasulini mehmoni kelyapti nima bor uyga deganda hech nimamiz yo'q faqat bolalar uchun olib qo'yilgan ozroqgina taom bor o'zimizga ham hech narsa yo'q hali u bolalar uchun edi tamom shuni mehmonlarga beramiz bolalarni uxlat degan bir eplab bolalarni uxlatgan keyin taomni hozirlab qo'ygan paytda bir bahonani qilib turib chiroqni o'chirasan degan keyin biz yegan kishi bo'lib turib atrofini paypaslab turamiz mehmon yeb to'yib oladi degan o'zi bir kishilik ovqat bo'lgan u xuddi shunday qilib turib shu anashu bolalarni uxlatib bolalarni taomini keyin o'zlari ham bir chiroqni o'chirib turib shu mehmonga yedirgan bomdod namoziga chiqqan paytda rasululloh sollallohu alayhi vasallam kulib aytdilarki bugun sizlarni qilgan ishlaringga aolloh ajablandi degan ya'ni alloh subhanava taolo mana shu insonni qilgan bitta ishidan rozi bo'lsa o'shanga baraka beradi ehtimol ayol kishini mana shu matonati uchun shu sabri uchun shu şu, shunda turib berganligi uchun alloh taolo shunga baraka berib unga o'zi rozi bo'ladigan bir ish bo'lar bir ayol bir itga suv berganligi uchun olloh kechirgan uni bir itga suv berganligi uchun nima uchun o'sha nafsiga to'g'ri kelmagan holatda olloh uchun shuni qilganligi uchun hozir dunyoni itini yig'ib suv bersa ham olloh rozi bo'ladi deb kim ayta oladi hech qaysimiz ayt olmaymiz ya'ni bu itlarga suv bersak olloh rozi bo'ladi bizdan deb ya'ni allohni roziligi qayerda biz bilmaymiz ya'ni shu aniq narsa shuki inson nafsi xohlamay turgan paytda olloh taoloni buyrug'i deb rozi bo'lib taslim bo'lishligi mana shunga olloh baraka beradi mana hojar onamizni ibrohim alayhissalom tashlab ketganlarida nimaga tashlab ketyapsiz bu cho'l joyga bizni deganda nima dedilar olloh buyurdi degan tamom olloh buyurgan bo'lsa bizni zoyi qilmaydi ketavering degan boshqa gap gapirmagan ibrohim alayhissalom olloh buyurganligi uchun inson yurmaydigan na bir soya bor na suv bor o'zini qarilikda topgan bir go'dak farzandi bilan xotinini shundoq cho'lga tashlab kelgan borib olloh buyurganligi uchun o'shanda barakotidan zamzam suvi chiqdi mana hammamiz uchun hozirgacha bir baraka zamzam suvi baytulloh qurildi kabi safa marvani o'rtasida suv izlab yurganliklari uchun hojir onamiz hozirgacha qiyomat kunigacha mo'minlar safa marva ort o'rtasida yuradi nega biz o'sha safa marva o'rtasida yurganda bir o'ylamaymiz nima uchun bu allohga bo'lgan toatni barakasi hozirgacha mana shu hammasini ajri ibrohim alayhissalomga hojar alayhissalomga boraveradi bu narsalar demak mana bu narsani sal biz o'ylab ko'raylik bir ish bilan olloh taolo o'zi baraka beradi bir ishga baraka beradi yana bitta suhbat cho'zilib qoldi shu foyda uchun aytaman farzandi kasal bo'lgan ayol sahobalardan eslang farzandi kasal bo'lib qolgan eri ishdan charchab kelgan paytda charchab kelguncha o'zi farzand jon bergan bo'lgan kelgandan keyin farzand nima bo'ldi bolam de er ishdan charchab kelganda tinchib qoldi degan xotini ya'ni tinchib qoldi deganda u eri tushunganki ha yaxshi bo'lib qolibdi deb uxlab qolibdi deb o'ylagan hatto shu kechasi xotirjamligidan xotiniga yaqinlik ham qilgan shunga imkon bergan xotini shunchalik darajada qarang keyin ertalab turgandan keyin xotini aytganki agar olloh senga agar senga bir kishi bir omonat berib shu omonatini qaytarib olsa sen xafa bo'lasanmi deganda yo'q nega xafa bo'laman omonat bo'lgandan so'raydida deganda unda olloh bergan omonatini oldi o'g'lingni turib ko'm degan shunda bu, de bu kishi sapchib o'rnidan turib turib sen meni o'g'lim mana yerda o'lib turgan holatda sen shu ishni qildingmi menga buni rasulullohga borib aytaman deb rasulullohni oldiga bomdod namozini o'qiganlaridan keyin rasululloh aytdilarki shu kecha olloh sizlarga baraka berdi degan mana shu kechasida qo'shilingan er xotinchilik qilib qo'shilinganligidan olloh bir farzand bergan ekan o'sha farzandidan keyin o'sha farzandi to'qqizta farzand kelgan uni orqasidan to'qqizalasi ham olloh yo'lida jihod qiladigan katta olim kishilardan bo'lgan ekan mana bitt bu bitta ishni barakasi bu shuning uchun ham biz bilmaymiz ollohni rozichiligi va yaxshilik xayr e, baraka qayerdaligini biz bilmaymiz mana bu narsaga biz e, ahamiyat beraylik fe'limizni sal kengroq qo'yaylik va o'zimizni kimligimizni unutmasligimiz kerak inshaalloh bu haqda hali yana bir suhbatlarimiz <imited> bor allohu alam chunki bu mavzuda juda katta bir muammolar hozirgi kundagi ko'p muammolarga duch kelyapmiz alloh taolo o'zi isloh <imited> qilsin <imited> allohu alam